Курелок i savdo ham bo'lib turibdi. Yangi tovarlar keldi. Keldi, Mana ular inshaalloh. Bugun keldi, дорожка lar. Bular ham mana u katta hajdan qaytganlar, odam bilasizmi? Har bittalarni mana oyoqlarini tagiga solinadi. Aha. Mana bularni 81, 120, 1,5, endi 2 metrli variantlargacha oladi. Aka, bir minut. Olib kelganmiz. Bizni topolmishdi. Manzilni ayting. Bizni manzilimiz mana shu Jahon bozori. Aha. Jahon bozori. И bu yoqdan kelishsa, hop, Doktora klinikasi bor, a? Doktora klinikasi. Undan o'tgandaki birinchi emas, ikkinchi gilam do'koni bor. Samarqand gilamlari. Samarqand gilamlari. Bizga obuna bo'lib, layk bosib, mana bizni profillarimiz ha, mana bilasizmi? Samarqand gilamlari bizga Shunga? Shunga. Sharti, Sharti. bitta kirishadi. Ha. Mana layk bosishadi, komment komment. yozishadi va obuna bo'lib kelishadi. Obuna bo'lishadi. Ha. Shunda biz bittadan joynamoz qo'shib Hadya beramiz. joynamozimizni beramiz. Qizig'i yo'q, bitta gilam oladi deb 10 ta emas. Ha, obuna bo'lishgan bo'lsa, Bo'ldi. kelishsa, gilam olishmasin, beraman joynamozni hayit arafasiga. Faqat hayitgachami? Hayitga 3 kun hayit. Yo'q, hayitni shu 3-kun o'tguncha amal qiladi. 3 kuncha amal qiladi. Shu bugundan boshlab hayit 3 kunga. Muammosi mana. Aka, bu holatlarimiz zo'r, mana poloslarimiz hammasidan bor. Abdulaziz, bugun yuk tushirdi boyaginda. Bitta ko'raylik. Tovarlarimiz hali o'chilmagan mana. Mana o'chilmagan, be yangi, surib o'tgan, sotilmayotganlar emas mana. Hammasi yangi. Hammasi yangi. Hammasi aksiya emas, 3 kun hayitga hammasini оптом qo'yib yuboramiz. Hammasini kelaveradi. Yana kelibdi. Hayitga bo'lmaydi, qarang, bundoq qilamiz. Xo'p. 20-iyulgacha hammasi amal qiladi. 20-iyulgacha. Bo'ldi. Sizga bizga obuna bo'lishgan bo'lsa, 20-iyulgacha sizni lavzingizni oldim, qo'yib beramiz. Bonuslar. Ha. Bo'ldi. Hammasi bonuslar. Telefon raqam 95.